Nega shunaqa? Hammaga shu savol, qidiring javob. Topganga borimni qilayin tortiq. Yoki 40 kun poyin qilardim tavob. Ish qilib suyardim jonimdan ortiq. Savollar. Nega odamlarda ko'paygan kibr? Nega yaltoqlanish shu qadar serob? Nega qolmayapti hech kimda sabr? Nega shukr qilgan odamzod noyob? Nega arzimagan qog'oz deb nuqul? Orini nomini sotganlar bisyor. Nega erli kamu ortib ketdi tul? Nega ko'p qizlarga benasib yor yor? Nega aka singil dushmanga o'xshar? Yoki nega uka shu qadar kibor? Nega begonaday opalar yashar? Nega oqibatda emasmiz hushyor? Nega yetimlarni ko'payar soni? Nega qariganda otalar sarson? Nega yoshi o'tgan onaning joni qariyalar uyida uzilsa oson?